kulib, ortingdan g'iybat. Soxta do'stlar qalbida hasad. Yoningda bo'lar faqat manfaat. Aslida dushman bu aniq abad. Qiyin kuningda qocharlar nari. Yaxshi kunlaringda yoningda tayyor. Yuzlarida niqob, ichlari g'arazli. Soxta do'stlar qilmishlar ayon. Sirlaringga sotarlar arzon narxga. Senga ishonch yo'q ularga hech qachon. Do'stlik emas bu shunchaki o'yin. Qalbingni ezarlar asta-sekin. Hasad o'tida yonarlar pinhon. Sening muvaffaqiyating ularga og'ir. Yuzingda kulib ko'rsatar mehr. Aslida dushman bu juda achinarli. Soxta so'zlar qalbida nayrang. Do'stlik emas bu shunchaki aldov. Yoningda bo'lar faqatgina so'roq. Qalbingni titratar bu soxta mehr. Ular uchun muhim emas sening hislaring. Faqatgina o'zi manfaatlari ustun. Soxta do'stlar bilmaydi mehr qadrin. Qalbingga sindirar bir kun begum. Seni o'z maqsadlari uchun ishlatar. Keyin esa tashlab ketarlar. Soxta do'stlar ularga ishonma hech. Qalbingni himoya qil. Doim ogoh bo'l. Ular doim o'zlarini maqtashadi. Sening yutuqlaringni esa mensimaydi. Soxta do'stlar ular shunchaki ro'yokor. Qalbingda qoldirar chuqur bir dog'. Seni aldashga doim tayyor turarlar. Qalbingni og'ritish ularga rohat. Soxta do'stlar ular shunchaki zahar. Ulardan uzoqroq yur, doim ehtiyot. Ular yuzingga kulib, ortingdan kulishadi. Senga yaxshilik tilab, yomonlik qilishadi. Soxta do'stlar ular shunchaki shayton. Qalbingni o'g'irlashga doim tayyor. Ular sening baxtingni ko'rishni istashmaydi. Sening muvaffaqiyating ularga azob. Soxta do'stlar ular shunchaki qalbaki. Ularga ishonish bu katta xato. Ular sening sirlaringni oshkor qilishadi. Seni odamlar orasida sharmanda qilishadi. Soxta do'stlar ular shunchaki xoin. Ularga ishonish bu o'zingga jabr. Ular sening qiyin kuningda yordam berishmaydi. Sening dardlaringga befarq bo'lishadi. Soxta do'stlar ular shunchaki tosh yurak. Ularga ishonish bu bema'ni bir harakat. Ular sening yaxshi kuningda yoningda bo'lishadi. Sening boyligingga, obro'yingga havas qilishadi. Soxta do'stlar ular shunchaki ochko'z. Ularga ishonish bu o'zingni aldash. Ular sening yuzingga do'st bo'lib ko'rinishadi. Ortingdan esa dushmandek qilishadi. Soxta do'stlar ular shunchaki ikki yuzlama. Ularga ishonish bu o'zingga xiyonat qilish. Ular sening ishonchingni suiiste'mol qilishadi. Seni o'z maqsadlari yo'lida qurbon qilishadi. Soxta do'stlar ular shunchaki qonxo'r. Ularga ishonish bu o'zingga zulm qilish. Ular sening yutuqlaringni o'zingniki deb bilishadi. Sening mehnatlaringni mensimaydi. Soxta do'stlar ular shunchaki o'g'ri. Ularga ishonish bu o'zingni talatish. Ular sening xatolaringni katta qilib ko'rsatishadi. Sening yaxshi ishlaringni unutishadi.
Soxta do'stlar, ular shunchaki adolatsiz. Ularga ishonish bu o'zingni haqsiz qoldirish. Ular sening qalbingni sindirishni xohlashadi. Seni baxtsiz qilishni orzu qilishadi. Soxta do'stlar, ular shunchaki yovuz. Ularga ishonish bu o'zingga jazo berish. Ular sening hayotingdan yo'qolishlari kerak. Sening qalbingni tozalashga yordam berish kerak. Soxta do'stlarsiz hayot bu haqiqiy baxt. Haqiqiy do'stlar bilan hayot bu abadiy saodat.